Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men Felix Minecraft, do'stlar, va men bilan Steve. Salomlash. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men yana o'sha Bu meni ukam. O'tgan birinchi videoda bu haligi boshqa bu Minecraftda birinchi video olishimda emas, bu boshqa ukam. Xullas. Gaplashib qo'ymasam bo'lmaydi. Yur shu yoqqa. Aka. Bugun biz nima qilamiz? Albatta biz survival Qilamiz emas. Chunki biz bu yerni bugun biz обзор qilamiz, do'stlar. O'tgan videoda bu yerlar boshqacha edi. Mana bu yer kaktuslar o'sdi ancha. Kreativda qilinmagan bu, do'stlar. Mana bu yerga eshiklar qo'ydik. Eshik olib keldik shahardan borib. To'ppa to'g'ri, bu tekin. Umuman survivalda qilganda buni hammasi. Va keyin aslahalarni yangiladik. Yangi aslaha oldik. Pul berdim, buni puli yo'q ekan va o'zimga kamon ham sotib oldim. Va biz bugun PvP qilsak kerak. Yoki boshqa narsa umuman. PvP qilaylik. Давай tosh qog'ozi. Yo'q, obunachilarga qiziq bo'lishi uchun PvP qilaylik. Qara, mana bu yerga kirib PvP joy To'ppa to'g'ri yasaganman. Aytmayaptilar. Kel bu yoqqa. Hozir. Do'stlar, sizlarga bir gap aytsam, menda xullas PvP kuchi bor. Buni osongina yengaman. Chunki bu PvPda yaxshi emas. Nima, burchakka turib ol, ha, bo'ldi. O'tiramiz. O'tir. 1, 2, 3. PvP boshlandi. Menda mana bunda yoqadigan bor. Yoqadigan sehr, looting bor. Fire aspect. Oltin olma yeyishga bor. Eshiklar ochilib ketyapti. Chiqishimga yo'q ey. Eshikdan chiqma. Oltin olmang bormi qiliching bilan? Yo'q. Ha, o'y. Oltin olmam bor. Kel bu yoqqa kir. Do'stlar, bunga kirish bilan Uy bilib yubordi. Voy, chiqarib yubordi. Ay, chiqsang yutqizgan hisoblanasan-da. Xullas, to'xtab tur, to'xtab tur. Bitta narsani yo'q olaylik, do'stlar. Xullas, like bosib obuna Obuna bo'lib bo'lib qo'yinglar. To'g'ri aytyaptilar. Do'stlar, va biz mana boshladik. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Qo'yinglar. Mana bu yerga bosilib ketyapti. Bosilib ketyapti menda ham. Ya. Rostdan bu bo'lmayotgan. Bo'ladi. 1 minut. Keyin ayt. Ayt, boyni qo'y joyiga. Mana. Bo'ldi. Xullas, bu anaqa. Like bos. Bu mana bu. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Mana. Biz yoz oxirigacha bir mingta bo'lishimiz kerak. 1 mingta? Yo'q, 1 mingta bo'la olmaysan. Ha, bo'ldi. PvP. Seni o'rniga keltirmayman men. Kamon ochaylik. Bo'pti. Faqat eshik yopib qo'y. Voy, bila chiqarib dedi. Ko'ting qissa. Xullas, qaranglar, meni jonim xullas kam qolgan. Mana ko'rishinglar mumkin burchakda. Mana shu. Ye, nima qildim men? Mana yerda. Mana bu yerda, mana uni sarig'ida. Mana bu yerda. Ye, mayli. Mana bu yerda. Mana ko'rishinglar mumkin. To'xtanglar. Давай. Hop, и urolmayapman. Tegmayapti zarbalarim. Bir ikkita tegyapti. Давай, yarimta jon bilan kamlik. Yo'q, nima zarbalarim tegmayapti. Tegmayapti. Yo'q, tegmayapti. Jala tegmayapti, tegmayapti obunachilar. Tegmayapti, tegmayapti. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy. Voy, aya menda emas, telefoningiz momoda. Nechi zaryad nima ko'rachi? Do'stlar, men buni yarimta yurak bilan yo'q qildim. Narsalarimni olay, zombilar kelyapti-ku. Tezroq. Zombilarga qarshi jang qilamiz endi do'stlar. Video tugaguncha 1 2 3 chiqdik. Mana zombi, Oltin zombi. olma yeb olish kerak. Ular urganda. Ular endi biz qishloqlarni himoya qilamiz. Sug'ayim yo'q. O'zimcha sen menga kerak emas, yo'q. Minus, minus skelet. Skelet. Mana qoch. Ma senga, ma. Ma. Rahmat kerak bir. Ha, menga bor, Abdulla uyda bu. Mana. Ashina sochiq bor, sochiq ham berib. Sen meni uryapsan, ahmoq. Yur. Bo'ldi, ketdik. Orqa tarafdan kirish joyi qilganman. Uyimizda ham maxluq moblar. Tepaga, tepaga, to'g'ri, to'lka tepaga, to'g'ri. To'lka, to'lka chiq, to'lka chiq. Yo'qol, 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 yo'qol. Bo'ldi, chiq, chiq. Mana, mana u yerga. Bul, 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 bul. Yoriq. Ketdik endi polizni ko'rish kerak. Polizda skelet yurgandi. Yaxshi buzib yubormabdi. Ya ana, oltin set ekan. Suvga, suvga. Kamonlashyapmiz skelet bilan-ki. Yo'q, undan set tushdi qandaydir. Rostdan. Ishtoni, voy, bular ishtonni zo'rligini. Davay men buni kiyib olaman. Oyoq kiyimi qani buni? Yo'q shekilli-da. Uni bu yerda creeper. Bu yerga kel, qayerdasan? Pastki qavatdamisan? Yoningga tushyapman. Qilichimni sehrlab bering. Uning uchun lapis kerak. Mayli, biz xayrlashamiz. Kel, xayrlashaylik. Mayli. Hammaga xayr. To'xtab tur. Ya uzr. Hammaga xayr do'stlar. Bugungi videoda Felix, Minecraft va Steve bo'ldi. Ha do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'ri aytyapti ukam. Like bosib, obuna bosib, podдержка bo'lishimiz kerak do'stlar. Hoziroq like bosib 1000 emas, 2 million bo'lishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri, Omonxondan ham ko'proq. Omonxonni taniydiganlar bo'lsa, taniydiganlar taniydi. Yana video chiqarishimiz uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar sizlar. Omonxonning videosiga Felixning obunachilaridan salom, Felixning obunachilaridan salom deb yozib qo'ying. Ha. Qo'yinglar. Mana shunaqa videoni yana ko'rmoqchi bo'lsangizlar, hoziroq like bosib pastga 10 ta likedan keyin biz boshi 10 ta likedan keyin biz boshqa Minecraft Artcraft serverida video chiqaramiz. Ya'ni to'ppa-to'g'ri. Kirishni server yangilanganidan keyin serverga kirish ham qiyin bo'lib ketdi do'stlar. Sizlar like bosinglar, bo'lmasa yomon bo'ladi. Biz yoz oxirigacha albatta 2 million, yo'q, yoz oxirigacha emas. Keyingi yilgacha biz 2 million obunachi bo'lish maqsadimiz do'stlar. To'ppa-to'g'ri Hammaga like bosib obuna xayr. bo'lib qo'yinglar. Hammaga Xayr, xayr. Hammaga. Hammaga xayr do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'y, neger. Hammaga xayr negirlar. Sizlar bilan Felix Minecraft va Steve bo'ldik. Yaxshi.